Farzandingizdan sog'inchli quchoq loyihasi xonadonlarga quvonch ulashda davom etmoqda. Assalomu alaykum bizning mehribonlarimiz hamda kuzatuvchilarimiz. Bugun biz Namangan viloyati 3 tumanining Qizrobod qishlog'ida mehmonmiz. Bugun qutlug' yoshlarini, farzandlarini hamda mehribonlarini yonida nishonlayotgan Zohidjon akamizni qutlash maqsadida xonadonga taklif qilishdi bizni. Musofirdagi farzandlari Nasimjon bugun ukalari, singillari Shahnozog'on hamda Ahadjonlar nomlaridan bugun otalariga rahmat aytmoqchi bo'lishdi. Biz bir narsadan baxtiyormizki, bugun otadan duo olishlik bizga nasib qildi. Demak, xonadonga kiramiz, kutilmagan surprizlarni taqdim etamiz, ketdik. Ko'ramiz qanday hayajon bor. Sizlarimni poylab yurgan qadam bor, baxtimni ko'rolmas qancha odam bor, otasini davrida boy deganlar, men otamdan boyman chunki otam bor. Otam, davlatimni asrab olaman.
Onajon, sizlardek mehribon, oq ko'ngil, yuzlardan nur yog'ilib turgan bir otani, bir onani bugun ko'rganligimizdan xursandmiz. Bizni farzandingizdan sog'inchli quchoq loyihamizga murojaat qilgan sizlar uchun bugun mana shunday Zohirjon aka shukrona kunlarida o'zlarining rahmatlarini aytmoqchi bo'lgan farzandlaringiz Shahnozaxon ahadjonlarning nomidan musofirdagi o'g'lingiz Nasimjon bugun sizga o'zlarining rahmatlarini aytmoqchi bo'ldilar. Bugun bir narsa, davlatim otam biz yeganda yemay yedirib, biz kiygani kiymay kiydirib, ulg'aytirib, halol luqmalar ila xalq ichiga qo'shdilar. Jannatim onam esa bolalikdan bedor tullar Alla aytib, mehr tul oqsut berib, mana bugun ulg'aytirdilar. Onam sabab, otam sabab men sog'likda, salomatlikda, musofirchilikda har kuni ko'zimni sog'likda, salomatlikda ochaman. Bir niyatim bor. Davlatim otamni, jannatim onamni Alloh bergan mana shu yelkalarimda o'tqizib, Ka'batullohlarga olib borish niyatim bor deb bugun sizni o'g'lingiz siz uchun bismillahirrohmanirrohim. Mana shu go'zallikni berib yubordilar aka. Yaxshi niyatlaringizni bag'ringizga bosing. Xudo xolasa farzandlaringizning go'zal orzulari amalga oshsin. Ilohim hoji bo'linglar. Mana shu nabor sizga farzandingizning nomlarida bugungi shukrona kuningiz uchun. Duogo'y onalar uchun esa duogo'yim onam gullasasini onajon qabul qilasiz. Hamda bizni farzandingizdan sog'inchli quchoq loyihamiz uchun maxsus tayyorlanayotgan mehr tortimiz davlatim otam jannatim onam chirilligi bugungi sizlarning shukrona kuningizlar uchun farzandingizlarning sovg'alari aka kutganmidingiz kutmaganmidingiz? Yo'q, kutmagan. Umuman kutmagan. Kimdir kelishini biluvdim, lekin kutmagan. Bunchalik bo'ladi deb o'ylamadingiz? Men bugun bir narsadan baxtiyormanki, akajon. Bu sevinch yoshlarda hammasi. Otani ko'zidan yosh tomish qiyinda, faqat ota qachon ichidan to'lib yosh chiqadi. Qiz farzandini turmushga berganda ota mana shunda quvonadi, chunki bu sevinch yoshlari bo'ladi. Qizi baxtli oilaga, baxtli kelin bo'lib oppoq libosda chiqib ketayotganini ko'rganda ota quvonadi. Bugun siz yana bir narsadan quvonyapsiz. Bu mehnatlaringiz samarasida bu. Tonjon sog' bo'lsin. Farzand mana shunday ota-onaga e'tibor qilishi uchun ota-ona mehr berish kerakda. Bir gap borku, mehr bersang, mehr ko'rarsan deydi. Ilohim bir narsa, farzandlaringiz doim mana shunda ardog'ida bo'ling. O'g'lingiz go'zal niyatlari bor ekan. Biz farzandlar bolalikda ota-ona bizga qanchalik g'amxo'rlik qilishsa, vaqtlar kelgandan keyin esa ota bilan bola almashadi-da. Farzand bilan bola almashadi. Men ota-onam qarishganda, meni bolaligimda ota-onam menga qanchalik g'amxo'rlik qilishgan bo'lsa, men ota-onamga qarishganda mana shunday g'amxo'rlik qilib boshlarimni ko'tarib yurish niyatim bor. Davlatimdan, jannatimdan yuzga kirishganda ham duo olish niyatim bor degan so'zlarni aytdilar. Bir so'zni men ko'p bora aytaman. Vujudida o'zi bilan olib yurib 9 oy qora sochlari oqarib husnidan berib chiroy. To'lg'oq dardin onachalik bilmas hech kim xoyna-xoy. Onam bizni dard yutib tuqqaningizga rahmat. Otam bizni g'am chekib boqqaningizga rahmat. Mana shu rahmat so'zlar sizni bag'ringizdagi musofirdagi o'g'lingizni so'zlari. Bitta duo qiling, duoingizni bitta olaylik endi. Bugun baxtiyorman sizdan duo olishing nasib qildi. Ilohimin. Amin. Mana shu farzandlarim nima niyat qilishgan bo'lsa, niyatlariga yetsin. Amin. Orzu kamollarini ko'raylik. Amin. Ular qanoq hurmat qilgan bo'lsa, ular farzandlaridan qaytsin. Amin. Safar yurganlarni ham hammasini safarlarini bexatar qilsin. Nima niyatda borgan bo'lsa, niyatlarini amalga oshir, ey Alloh. Amin. Allohdan so'rab qolaman, doim sog'-salomat yursin. Amin, amin. Rabbana atina fid-dunya hasanatan va fil-oxirati hasanatan va qina azobannor bi rahmatika. Alloh. Bugun sizni o'g'lingizdan baxtiyor bola bu inson yo'q. Men buni parallel ayta olaman. Bu bola bugun ota-onasini mana shunday ko'klarga ko'tardi. Ota-ona dildan sevindi. Bu baxtda bu. Farzandlar borda aka. Buni ko'p guvohi bo'lamiz. Har kuni ota-onasini ko'zidan g'am yosh to'kilishiga sababchi bo'ladimi? Siz farzandga go'zal tarbiya bergansiz. Bugun faqat sizning ko'zingizdan quvonch yoshlar tomishiga farzandingiz musharraf bo'lyapti. Bu inson baxtli inson. Musofirdagi farzandga telefon qilib turinglar, menga ona bilan suhbat qurib qolaman.
Dil bank veriyle bitti. Onucun en katta arzuyingiz nima? En katta arzuyum şu bolalarımın baxtını görüş. Şu xonadonda nevaralarni ko'rib, ularni baxti kamolini ko'rib yashasak. To'ylarni chiroyli qilib, xudo xolasa kuzda to'y qilamiz. Sizlarni ham taklif qilib qolamiz. Inshaalloh. Xudo xolasa. Mashhur xonadonga kuzda to'y qilsangiz, to'yingizga qo'shilib, ikkalangiz hoji bo'lganingizni ham ko'raylik. Chunki berguvchi yaratgan egam ertaga tongda nima bo'lishini bilmaysiz. Hech kim bilmaydi. O'g'lingizga og'oyibidan bersin. Halol mehnatlar ila har kuni issiqlarda yonib pishib, mehnat qilar ekanlar, ilohim umrlari uzoq bo'lsin. Men bu savolni onalarga ko'p beraman-da. Onani, otani baxti orzusi bitta ekan, farzandini kamoli ekan. Boshqa orzu bo'lmasa ekan-da. O'g'lingizning go'zal niyatlari siz bilan birga dedi, mana shu hozirga olib borish ekan. Ilohim go'zal niyatga yetsinlar. Telefon qila oladinglarmi? Qani, beringchi. Aloqadalarmi? Ha. Menga beringchi. Video yozib yoqingchi. O mana. Sal yorug'roq qimni aylaningchi, yorug'roq almasingchi yorug'roq, yuz ko'rmayapti. E uzr. Mana shu. Sal xovo aynig'i. Ha, mana shu o'g'lomdagi otalariga rahmat aytmoqchi bo'ldilar. Niyatlaringizni davlatingizga bildiring mana lay o'zlari. Rahmat, rahmat o'g'lim. Nima niyat qilgan bo'lsa, niyatlaringga yetgan farzandlaringdan qaytsin. Kancanın sağ olsun. Bana da cennet izle. Bakleyin bugün. Selamun toylar iyilik. Bitti. Biz yaxşı görgen söz var. Otacan, onacan sizin yaxşı göremende bitti aytin. Otacan, onacan yaxşı göreme. İlahım. Kancanın sağ olsun. Ben bu sözünü neye sorayım ben? Mani sözünü farzand aytayotganda içimden bir narsani sorab turaman doim. Ya Rabbim, mani shu farzand yuzga kirganda ham ota-onasini yaxshi ko'raman desin deyman. Ilohim yuzlarga kiringlar. Mani mehmonlar kelishdi shekilliga. Onalarimiz kelishdi. Onalarni olib qo'ying. Achalari. Ikkalalarini ota-ona aylamaydi. Bular. Ha. Joylari jannatda bo'lsin. Assalomu alaykum onajon, kelinglar. Ota onani ko'zlaridan menga sevinch yoshlari oqyapti. Onajon bilan assalomu alaykum. Yaxshimisiz onam? Assalomu alaykum. Ona bugun mana shu kechada sizlarni ham nasibaylar bor ekanda. Akamizlar uchun dilingizdagi niyatlaringiz. Parvardigor yuzga kirib yursinlar Xudoy, umrlari uzoq rizq qilar, balat bo'lsin, ishlariga rivoj bersin, bolalarining huzurini ko'rsin, uylariga ega bo'lsin, er-xotin qo'sha qarisin. Amin. Parvardigor olam yaxshi-yaxshi joylardan ato qilsin, kelinlarni olib to'ylarni qilib yursin. Alloh akbar, sizni ham umringiz uzoq bo'lsin ilohim. Opa, eng zo'r tilak turmush o'rtog'im niyati bo'ladi-da, siz bugun baxtliyorsiz. Akam mana shuna shukrona kunlarda yo'llarda niyat bildirishlik nasib qilyapti. Tilaklaringiz. Baxtimga sog' bo'lsinlar. Bolalarimiz baxtiga, umrlari uzoq bo'lsin. Yuzlarga kirib yursinlar. Hajlarga borish nasib qilsin. Baxtimga sog' bo'lsinlar. Ilohim. Qizlari, farzandlari kelingiz. Sizlar ham niyatingizlar bor, baribir otangizga. Gapiravering. Ayta jonim, ilohim. Doim shunaqa yosharib chiroyli bo'lib yursinlar. Umrlari uzoq bo'lsin. Yana ko'p bunaqa bayramlarni qilaylik. Har yilda kelinglar sizlar ham. Akamga ham rahmat. Shunaqa qilib sizni keltirganlarga. Xush kelibsizlar. Baxtingiz sog' bo'lsin. Qachon gapira olasiz? Assalomu alaykum olamlar. Kelinglarga rahmat. Otamlar 100 yosh kirib yursinlar. Baxtimizga doim sog' bo'lsinlar. Bizni shu paytgacha katta qilayotdilar. Rahmat. Baxtimiz sog' bo'lsinlar doim. Ilohim aka umringiz uzoq bo'lsin. Birgalikda o'g'lingiz bilan men akam doim birga ekanlar. Anchadan beri. Hamkasb shu bola haqida nima deya olasiz? Xudo xolasi yaxshi. Bundan qancha 15 kun, 20 kun oldin emas, boshqa 2 oydan beri. Kutadi. Ota-onamiz tug'ilgan kuniga Xudo xolasi surpriz, surpriz deb gapirayotgan bola. Ha, shunda simjon bo'ladi. Xudo xolasi mana niyatiga yetdi. Xo'p, endi shukr kunni ko'rishga menga nasib qildi. Nimaga sababchi?
Men ne varam sababchi bo'ldi. O'sha haqiqatni ko'raman deb keldim mana sizlar turgan kunida. To'g'ri kelib qoldi. 121-ni doim shunday yuringlar. Ilohim shukrona kunlaringiz muborak bo'lsin. Farzandingizdan sog'inchli quchoq loyihasini maqsadi ham shu edi. Otaga, onaga quvonch ulashish, bularni duolarini olish edi. Bugun biz maqsadimizga yetdik. Ilohim shukrona kunlaringiz muborak bo'lsin. Rahmat.